Mana Malibu avtomobili yangi salondan chiqib kelgan. 778 km yurgan. Mana ashib ketishni o'ylanib qolgan. Bu balonniga qaraydi mana. Eski mana требуется обслуживание системы контроля давления шин. Buni programma qilish kerakmi? Har bitta balonni damini ko'rsatish kerak. Buni endi boshqatdan o'qitib programma qilamiz. Maxsus o'zini apparati bor, balonni o'qitadigan. Shu apparat orqali balonni o'qitamiz. Balonni o'qitdik. Endi mana har bitta balonni damini ko'rsatdi. Endi bu dam kam. Buni zavod buni biz O'zbekiston uchun moslashtirib chiqarmagan. Bu shu Yevropa uchun moslashgan. Endi buni biz o'zimizni yo'llarimizga moslab programmalashtiramiz. Bu yerda tanlash imkoniyati bor. Mana zavod 208 ga moslashtirgan. U 208 damlaydigan bo'lsa, bizni yo'llarda yurib ish imkoniyati yo'q. Biz buni shu eng past ikki holatiga olib kelamiz. Shunda 1.9 2 damlatib yursa, mashina yuraveradi. Bo'ldi, programma qilib bo'lindi. Endi mana ashibga xatosi o'chdi. Mana bu to'rtta balonni ham ko'rsatdi. Hozir buni bir xilda qilib qo'yamiz, ikki qilib. Bo'ldi, yuradi, shu bilan muammosi yo'q.